بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز مهمانlar barchalaringiz xush kelibsiz xususan muhtaram abror domlamizga qadamlarga Alloh hasanatlar yozsin bu joyda biz uyimiz yaqin biroz mezbonlik haqqimiz ham bor qo'shnilik haqqimiz bor Alloh subhanahu va taolo bu yangi xona joylarni sohiblariga muborak aylasin Muhammad Aminjon og'amiz yangi bir uyini barpo qilib ahillari bilan mana shu joyda yaxshi hayot kechirish uchun inshaalloh yaxshi niyatlar bilan ko'chib keldilar Parvardigor olam bu kishining qadamlarini xonadonga muborak qilsin va xonadondan baraka topishlarini Alloh o'zi nasib etsin. Uy qilganda mana shunday demak maskan qilganda, maskan tutganda, yangi bir maskanni olganda ehson qilib odamlarga bir ziyofat ulashish shariatimizda bor. Sahobai ikromlardan naql qilinadi, ba'zi sahobalar yangi uy joy qilganlarida do'stlarini, sahobalarini chaqirib ularga ziyofat ulashganlari asarlarda keladi. Ana shu ma'noda dinimizda, shariatimizda valima deb qo'yadi, valayim, ya'ni valimalar xursandchilik dasturxonlaridan biri uy ehsoni hisoblanadi. Bu avvalo shukrona, shukrona uchun, ikkinchidan qo'shnilar bilan tanishish va ne'matning izhori uchun, ne'matning zikri uchun qilinadigan marosim hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo o'zi yangi xona joylarini muborak aylasin. Biz hozir bu joyda Abror domlamiz ham suhbat qilib beradilar. Men ozgina bir shukr haqida, xususan uyning shukri haqida ozgina gapirsam, keyin Abror domlamizdan inshaalloh suhbat tinglaymiz. Har bir ne'matga shukr lozim. Shukr desa nimani tushunamiz? Shukr degani bu ba'zi odamlar o'ylagandek birovga laganbardorlik qilish yoinki tilyog'lamalik qilish degani emas. Shukr bu Alloh subhanahu va taologa ado etiladigan ibodat hisoblanadi. Odamlarni shukrga chaqirsa, ba'zi odamlar darrov insof qilishni boshlaydi. Yo'q, har bir holatga shukr. Rasululloh akram alayhissalom alhamdulillahi ala kulli hal o'rgatganlar. Har bir holatda Allohga hamd bo'lsin. Allohga shukr bo'lsin. Biz hozir shukrning demak tavsifini qisqacha eslab o'tamiz. Shukr bir necha jihatdan ado etiladi. Birinchisi aqlning shukri. Aqlning shukri nima? Aqlning shukri ne'matni o'z egasiga nisbat berish. Ne'matni kim berdi? O'sha ne'mat bergan zotni tanib, ne'matni unga nisbat berish aqlning shukri bo'ladi. Siz farzandingizga bitta yaxshilik qildingiz. Aytaylik bir tortiq qildingiz. Lekin u tortig'ini sizdan emas, boshqasidan deb bilsa, aqli bilan. U demak aqlning shukrini ado qilmagan bo'ladi. Aynan otam berdi, shuni deb bilish kerak. O'zim topdim desa ham shukr bo'lmaydi. Alloh bergan ne'matni o'zim qildim desa shukr bo'lmaydi. O'zim topdim desa shukr bo'lmaydi. Men sabab bo'ldim. Lekin berguvchi Allohning o'zi. Ikkinchisi qalbning shukri. Qalbning shukri ne'mat berguvchi zotga qalbning ne'matdan mamnun minnatdor bo'lishi. Qalbingiz o'sha ne'mat, hammamiz ne'matning ichida yashaymiz. Hayotning o'zi ne'mat. Jismi jonimiz sog'ligi yana bitta ne'mat. A'zolarimizning har biri ne'mat. Bir yigit kelib qoldi, kelib Domla juda qiynalib ketdim, tirikchilik yaxshi emas, undoq-mundoq juda nolyapti. Yo'qchiligidan asosan.
Yigit kişiga endi albatta pulsizlik qiyin, og'ir holat, lekin gohida boshqa ne'matlarni ko'rishdan to'sib qo'yadi mana bu holat. Men aytdimki, Alloh sizga ko'p ne'mat bergan, faqat fahmlamayapsiz, anglamayapsiz. Qanaqasiga? Sizga savol bor, ko'zni necha pulga sotasiz? 100 ming dollar bersa, biz bitta ko'zingizni sotasizmi? Ha, yo'q. 1 millionga ham sotmayman. Har bittasi 1 million. 2 million turibdi, bo'lsa. Qo'lingizni sotasizmi? Yo'q. Hammamizga Alloh bu ne'matlarni berib qo'ygan. Agar bermasa, o'zimiz yasa olamizmi qo'limizni bitta barmog'ini? Yo'q. Bu ne'matlarni bor ekan, undan keyin yana qo'shimcha ne'mat, moddiy ne'mat, ma'naviy ne'mat. Mana uy ne'mati masalan, maskan ne'mati. Mana bu ne'matlarni yetishganiga, boriga qalbning mamnun bo'lishi, qalbning shukri bo'ladi. Men uy qildim-u, lekin qo'shningniki zo'rda. Men ham mashina qilolmadim, afsus, deb qalbingizda agar o'zingizni sharoitingizga noshukurlik bo'lsa, bu qalbning noshukurligi bu. Qalb shukr qilish kerak. Shukr qilish degani qalbning shukri, mamnuniyati. Bu nima bo'lsa og'zini ochib o'tirish degani emas. Harakatni qilasiz, natijaga shukr qilasiz. Mana bu qalbning shukri. Harakatni qildingiz, el qatori sizdan bozorga bordingiz, ishga bordingiz. Lekin qarasangiz, natija rizq, kelgan rizq boshqanikidan ozroqdir, kimdandir ko'proqdir. Lekin siz muhimi shuki, qalb shunga rozi bo'lsin. Bo'yingiz bo'ladimi, eningiz bo'ladimi, sog'lig'ingiz bo'ladi, hammasi Allohdan. Siz ana o'sha ne'matlarni boriga mamnun bo'lsangiz, qalban bu qalbning shukri bo'ladi. Undan keyin tilning shukri. Tilning shukri shuki, qalbning mamnuniyatini til bilan aytish kerak. Mana bu ihson misol uchun, mana biz uy qildik, joy qildik, alhamdulillah, xursandchilik bilan, til bilan uni bir izhor qilishga bitta misol. Boshqa ne'matlarga ham, hatto ba'zi ulamolar Alloh subhanahu va taolo bergan karomatlarini odatda o'zi yashirishadi. Lekin ne'matni zikri uchun aytaman deb aytadi. Masalan, ba'zi bir olimlarga bir Alloh ilhom beradi. Ba'zi bir karomatlar bo'ladi, uni asla aytgisi kelmaydi. Lekin men buni deydi, Alloh bergan ne'matimni so'zla. Fahaddis va amma bi ni'mati robbika fahaddis, robbingning ne'matini gapir degan amriga muvofiq aytyapman deydi. Ba'zi odamlarda shunaqa holat bor. Ne'matni til bilan iqror bo'lishga o'rganmaganmi, yoki qanaqadir bir baxillik to'sadimi, aytgisi kelmaydi. Aytib qo'yadi, masalan, ishlar ish chatoq deydi. Ishlar yaxshi emas. O'zi yaxshi bo'ladi. Endi deydi, qora qozon qaynab turibdi deb qo'yadi. O'zi tilla qozon qaynayotgan bo'ladi. Misol uchun. U aslida ne'matni Alloh berdimi, gapira olish kerak. Ko'rsating, gapiring. Faqat Allohning ne'mati deb. Men topdim, men qildim emas. Alhamdulillah, Xudoga shukr. Ofiyatdaman. Alhamdulillah, salomatman. Alhamdulillah, rizqim kelib turibdi. Alhamdulillah, oilam bor. Alhamdulillah, bola chaqam bor. Ne'matni gapiring. Gapiring. Alloh bergan ne'matni gapiring. Faqat faxr uchun emas, nisbatni o'zingizga berib emas. Balki Allohning ne'mati deb gapirish, bu ham demak ne'matning tilidagi tilga nisbatan shukr hisoblanadi. To'rtinchisi asosiysi ne'matning shukri, ne'matni ne'mat bergan zot rozi bo'ladigan, xursand bo'ladigan tarzda tasarruf qilish. Alloh bir ne'matni berdimi, uning tasarrufini Alloh rozi bo'ladigan tarzda ado qilmasangiz, nariga shukrlar, qalbning shukri, aqlning shukri, tilning shukri inobatga o'tmaydi. Bir oddiy misol, bolangiz pul so'radi, berdingiz 1 million sovg'a qildingiz. Rahmat dada, juda siz borsiz, biz bor deb xursand bo'ldi. Keyin siz aytingizki, meni qara o'g'lim, faqat behuda sarf qilma, ayniqsa falon narsaga sarflama deb aytdingiz. O'g'il ho'p bo'ladi deb chiqdi. Sizga tashakkurni qo'yib qilgan. Chiqib, siz sarflama degan joyga sarfladi. Siz norozi bo'ladigan joyni bilib turib, noroziligingizni hisobga olmasdan sarfladi. Sizga aytgan tashakkuri o'tadimi, o'tmaydimi? O'tmaydi.
Allah Huda qəşkür Allah verdi desəniz o təsərrüfünü Allah Subhanahu ve Taala razı boladigan tərzdə təsərrüf qılmasanız Allahki qılgan tildəki şükür ötməyidi. Endi biz nemətlərini öyləyilik də ən kətə nemət birinci nemət nə? Ömür. Mən özümüz kasal olub qalsak yoki atamız, yaqınımız kasal olub qalsa bir yıl yaşayış üçün neçə milyon bolsa sərfləyirsiz. Doğrumu? Lekin hazır sağ turgan paytimizga bekor paytimizda bizga mana shu muddat shu umr bekorga berilgan. Xo'p, biz uni shukrini qanday ado qilamiz? Umrni Alloh rozi bo'ladigan ishga sarflash bilan umrni shukrini ado qilasiz. Boshqa iloji yo'q. Alloh qiyomat kuni Rasul akram alayhissalom aytdilar, Imom Termiziy rivoyat qiladi. Qiyomat kuni banda oyoqqa turganda to'rt narsadan so'raladi. An umrihi fima afnahu. Umridan so'raladi, nimaga sarflagan? Molidan so'raladi, qayerdan topib qayoqqa sarf etgan? Ilmidan so'raladi, qanchalik amal qilgan bilganiga. Ilmga amal qilish deganda faqat ko'zimizga domla ko'rinmasin. Har birimizning bilgan ilmimiz bor. O'shanga amal qilish bizga lozim bo'ladi. Mana bu narsalardan keyin badandan so'raladi, yoshligidan so'raladi, tanani yoshlikni nimaga sarflagan? Mana shu narsalar so'ralmasdan turib qiyomat kuni insonning qadami joydan jilmaydi. Jumladan Alloh bergan ne'matlardan biri mana mol dunyo. Mol dunyoni Alloh qanday topishni ko'rsatib qo'ygan, qanday sarflashni ko'rsatib qo'ygan. Agar biz mana bu shariat ko'rsatmalariga, odoblarga amal qilmasak bu mana shu mol sarfida topishdi. Unda bizni tildagi shukrimiz o'tmaydi. Jumladan mana uy. Uy ham ne'mat. Alloh subhanahu va taolo Qur'on Karimda aytdi. Wallohu ja'ala lakum min buyutikum sakana. وَجَعَلَ لَكُم مِّن جُلُودِ الْأَنْعَامِ بُيُوتًا تَسْتَخِفُّونَهَا يَوْمَ ظَعْنِكُمْ وَيَوْمَ إِقَامَتِكُمْ وَمِنْ أَصْوَافِهَا وَأَوْبَارِهَا وَأَشْعَارِهَا أَثَاثًا وَمَتَاعًا إِلَى حِينٍ. Mana shu oyatni biz har uy demak qurilishda eslashimiz kerak. Alloh aytadi, Alloh sizlarga insonlar uylarni maskan qilib qo'ydi. Maskan nima degani? Sukunatdan olingan. Osudalik oshiyoni qilib qo'ydi. Inson uydaqa hech qayerda xotirjam bo'la olmaydi. Alloh sizlarga uylarni osudalik oshiyoni qilib qo'ydi. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan. Sizlarga Alloh chorvalarning yunglarini uy uchun xomashyo qilib berdi. O'sha vaqtda qarang, odamlar o'sha vaqtda ham Qur'on nozil bo'lgan paytda ham tuproqdan, toshdan uy qurgan. Nega yungni eslatgan? Misol toshni, g'ishni u odamlar yerdan ko'chirib oladi. Lekin odatda yungni odamlar o'zining chorvasidan oladi. Chorvani o'zi boqqan, o'zi yedirgan, go'yoki yungni o'zimni mahsulotim deb o'ylaydi. Lekin Alloh o'sha yungni, o'zing boqqan qo'yingni yungni ham men yaratganman deyapti. Endi qolgan toshni, g'ishni o'zing o'ylaver. Uni sen tayyorga bo'kovul bo'lib olib kelib quryapsan. Va Alloh aytadiki, va asasan sizlar mana shu Alloh yaratgan narsalardan uy jihozlari qilasizlar. Ushbu oyatda uy va uy jihozlari ulug' ne'mat ekani eslatiladi. Vala buni ne'mat ekani eslatilar ekan, yana Alloh oxirida aytadiki, va mata'an ilahin. Lekin bu ne'matlar dunyoning ne'matlari bir muddat bahramandlik xolos. Alloh subhanahu va taolo uyini uy jihozlarini ne'matligini eslatar ekan siz bilan bizga. Bizga nima lozim bo'ladi? Uyning, demak, shukronasini qilish lozim bo'ladi. Uning shukri aql bilan bo'lsin, qalb bilan bo'lsin, til bilan bo'lsin va tasarruf bilan bo'lsin, to'liq ado topadi. Aql bilan shukr. Masalan, aytaylik, bir kishi birovga uy hadya qildi. Yo'inki siz uy qurdingiz o'zingiz, ha? Agar bir kishi g'ish berib yubordi, bir oshnangiz. Bir oshnangiz eshigini qilib berdi, ha? Agar shunda deydi ulamolar aytadi. O'sha ne'mat kelganda birinchi Allohni eslab, alhamdulillah sen yetkizding deb keyin bergan kishini eslasa, qalb, aql Allohga shukrni ado qilgan bo'ladi. Lekin siz birinchi bo'lib rahmat aka, tuzik, qul siz borsiz, biz borsiz deyapsiz, hali Allohni eslamadingiz. Unda isloh qilish kerak. Uyni biz aytamiz, toshini o'zim olib keldim, g'ishini o'zim olib keldim, tuprog'ini o'zim olib keldim deymiz-a. Kerak bo'lsa o'g'lingizga minnat qilasiz. Bu uyni men qurganman.
deysiz. Doğru mu? Lekin biz kurganmız. Lekin yaratmayanmız. O hamaşasını Allah yaratken. Kani biz özümüz hem farzandan başkadan talep kılıyken de teşekkürünü üy üçün Allah'a kılıyabımız mı? Kalbimizde, aklımızda. Bana bunu bir tartış kılısınız gerek. Ondan keyin bunun asası amelisi. Amelisi üy adabları. Üy adabları hakkında cüda köp yapırış mümkün. Ben kıska hulasa kılaman ve sohbetin damlamızda bir hemen. Hulasa şu ki üy adablarda muhterem azizler bir de alahide kitap var. Ben özüm okup gördüm. Adabı buyur diyen. Üy adabları bir de kitap kısa bola diyen derecede köp. Girişte Bismillah deyip giriş. Çıkışta Bismillah deyip çıkış. Girişte salam verip çıkış. Salam verip giriş ahlge. Bana üye kirasız. He, kani salam. Değil miydi? O apa demi, ketabı mı, başka mı, ata mı? Esselamu aleyküm de kirip kirasız. Ve rahmetullah. Tuğla obası yeni yaşı. Ve berekatuhu. Ferzelerim hiç tartılmazsan ve aleyküm esselam diye vursun. Keyin yine o atake nisbetten hürmet göstermek için olsa kılı vursun. Kolunu öpedim, tazim kıladım, hoş kepsiz deydim. Devam et oradı. Lekin salam kirgen adamdan bulur. Sünnet şu. Niye gel? Çünkü salam bu tilek dua. Salametlik, rahmet tilek. Öz ahlinizge tilemeyi kim getiriyorsun? Yani bunu bir de adabı. Üyünü kuruştu yine bir de adablardan, adablardan yine biri niyet. Bir ulama bir kişinin üyüge mehman olup kiripti. Kirseler tabiilerden adışmasın. Üyüde bir portişke açık durgen eken. Nege bu tünikini açıp koydayım dedi. Şimdi haliki adam yarok yapıp duradı, hava almış duradı, şünge dedi. Şimdi haliki alım ettiler ki isteriz. Şu azan tavuş kirsin deyip açtım diyeninde şu açgeninde sahip olardı. Hava ayam kere olardı, yarok amçı olardı. Üyünün kuyuruluşdaki niyetini hem islah kılış, gerek. Ve yine başka üyünün adabları cüde hem köp, hususen üy ahlige keng buluş. Ayol üyünün bekesi. Ayol üy, Allah Kur'an-ı Kerim'de lites günü ileyhe. Ayolunu erkekke sükunet bir üçün yaratken. Üyünün sakirliği ayolunu korudu. Abadlığı ayolunu korudu. Yani ayol üyünün adabını beceremen dese, ahlige sükunet birsin. Erkek ahlige keng bulsun. Bana bunlar hepsi üyünün adablarından senedir. Allah subhanahu wa ta'ala bu hanadan gözü berekat versin. Resulü Ekrem aleyhisselam üyelerini kabir kılmıyorlar. Namaz okuyorlar diyorlar. Üyede namaz tılavat buluş hem üyünün adablarından. Verdi yar alem ene şun diye şükür o adabını bu hanadan ahlılar gözü nasip eylesin. Ve sohbetin inşallah tekmilesini muhtemelen davranımızdan işlemiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah. Ve ba'd. Teşekkür ilmi sohbet hammamızı aydınlattı, manfaatli buldu. Xonadon ahillariga bu joyga yig'ilgan qadirdon yor do'st birodarlarga inshaalloh shunga o'xshagan yaxshi majlislarda ko'p-ko'p diydorlashib yurish nasib qilsin. Ahli ilmlar tavsiya qilgan o'sha har bir majlisda qaysi birdir islom ta'limotiga aloqador axloqni o'rganib ketish musulmonlarning g'animati hisoblanadi. Al-hikmatu dallatul mu'min, hikmat yaxshilik mu'minlarni yo'qotib qo'ygan narsasi, ya'ni mu'minning narsasi haytu ma wajadaha akhadaha, qayerda topsa olaveradi deganlar biziki u. Inshaalloh mana hozir ko'p narsa o'rgandik. Eng ulug' sifatlardan bittasi shukr sifatini ko'p qayta-qayta takrorlanib turishligi muhim. Nimaga? Alloh taolo Qur'oni Karimda fazakkir degan, eslat degan. Eslat degan buyruq insonga muhimligi uchun aytayapti Alloh taolo. Lekin eslatmani manfaati mu'mindan boshqaga emas. Mu'minga manfaat bo'ladi. Chunki boshqa odamga eslatsangiz ham, hozir uni ilmiy asosini keltirib bersangiz ham, oqibatini ham tushuntirib bergan taqdiringizda ham mu'min bo'lmasa u masalaga e'tibor bermaydi yoki kalaka qiladi. Hozir shukr haqida gapiryaptilar. Ahli xushi joyida bo'lgan, iymoni bo'lgan mu'min odamga ozuqa bo'ladi u. Alloh taolo o'shaning uchun fazakkir,
fa inna zikra tanfa'ul mu'minin dedi. Eslat, çünkü zikir mu'minga manfaat beradi. Manfaatlangan odam shunga o'xshagan suhbatlarda iymonini taftish qilib oladi. Men foyda oldimmi hozir? Eshitganman men ham, ha, lekin nimadir foyda oldimmi? Deb o'ziga savol berish kerak. Chunki mu'min bo'lsa manfaat oladi. Mu'minga eslatma manfaat bo'ladi. İslam ummatiga ta payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ilk vahiy nozil bo'lgandan oxirgi oyatlar nozil bo'lgunga qadar shukrga buyurgan İslam. Va buni muqobilida sabrga ham buyurgan. Shukr bilan sabr eng ko'p zikr qilingan, eng ko'p tavsiya qilingan mu'minning sifatlari sifatida ta'lim berilgan axloq bo'lar ekan, Alloh subhanahu va taolo bunga ko'p urg'u bergan. Shukrni ziddiga kufrni zikr qilgan. Qayerda shukrga buyruq bo'lsa, ortida yonida kufr bor. Kufrdan to'xtatish bor. Alloh subhanahu va taolo menga shukr qilinglar, a? Deganda ya'ni kufr keltirmanglar degan davomida. Vala takfuru li degan. Vashkuru li vala takfuru. Ya'ni menga shukr qilinglar, kufr keltirmanglar degan. Boshqa bir oyatda vala in shakartum la azidannakum. Agar shukr qilsanglar ziyoda qilamiz. Vala in kafartum inna azabi la shadid. Agar kufr keltirsanglar azobim qattiq degan. Bu yerdagi kufrdan murod kufroni ne'mat shu. Ya'ni ne'matga shukrni muqobili kufr ya'ni. Endi shu bilan birga islom ummatini rivoji uchun islom ummatining axloqiga eng muhim bo'lgan sifatlar ko'p eslatarlar ekan, uni muqobilida islomga qarshi bo'lgan dushmanlar aynan shu sifatlarni masxara qilgan qadimdan. Qadimdan musulmonlar deydi shukr qilib o'tiraveradi. Musulmonlar sabr deb o'tiraveradi degan. Vaholanki shukr bilan sabrga sarflanadigan kuch iymoni yo'q odamda bo'lmaydi. Bu kuch talab qiladi bu. Quvvat talab qiladi. La havla va la quvvata illa billah jannat xazinalaridan biri. Nima degani? La havla degani, ya'ni biz bir gunohdan to'xtashlik uchun sarflaydigan quvvatga havl deydi arab tilida. Bir gunoh turibdi oldingizda, shundan to'xtashlik uchun kuch kerak. O'sha kuchga havl deydi. U ham Allohdan da la havla va la quvvata. Quvvat deb ibodatga saplanadigan kuchga aytiladi. Va la quvvata gunohdan to'xtalmaymiz, ibodat qila olmaymiz, bunga kuchimiz, quvvatimiz yo'q, illa billah. Faqat Alloh bersa bo'ladi degan gap. O'sha ma'noda men kichik qisqaroq qilib sabr haqida ozgina gapirib o'tmoqchiman. Sabr lug'atda o'zi İnsan o'zini nafsini bir narsadan hibs qilishga aytiladi. Yani to'xtatib turasiz, bir narsani qilishingiz kerak, shuni o'zingizni tutib turishingizga sabr deyiladi. Arab tilida sabr deb o'zi achchiq narsaga aytiladi. Achchiq ta'mga sabr qilinadi. O'shaning uchun sabr bo'ladi. Bir bemorga o'sha achchiq ta'mga sabr qilmasa kasallik tuzalmaydi. Istilohda, shar'iy istilohda Alloh subhanahu va taolo harom qilgan narsadan to'xtashlik. Alloh subhanahu va taolo buyurgan buyruqqa amal qilishlik. Alloh subhanahu va taolo boshimizda qadar qilib o'tkazgan taqdirimizga sabr qilishlik, shunga rozi bo'lishlik. Mana shu sifat shu. Sabr degan sifat hech qachon islom ummatini ojizligini bildirmagan. Sabr sifati har doim islom ummatiga quvvat bag'ishlaydi degan. Alloh taolo innalloha ma'as sobirin degan. Alloh sabrlilar bilan birga degan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam as-sabru ra'sul iymon deganlar. İmonning bosh qismi sabr deganlar. Bir jasad deb tushuning iymonni. Boshi sabr deganlar. Boshi bo'lmasa iymon bo'lmaydi. Sabr bilan iymon yonma-yon yurgan. Doim buni asosiy sifatlaridan, asosiy rukunlardan bo'lgan. Lekin islomga qarshi bo'lgan muxolif jamiyatlar har doim musulmon ummatini jazavaga tushishligini, o'zaro bir-biri bilan urushib ketishligini, mamlakati parokanda bo'lib, jonlar, mollar vayron bo'lishligini, istiqror qo'ldan chiqib ketishligini xohlaydi. Har doim
Peygamber aleyhissalatu vesselam davrlarida. Munofiqlar kelib sahobalarga yoki yangi musulmon bo'lgan odamlarga, "Ha, nima qilasan? Issiqda roza tutib, nima qilasan shu 5 vaqt namoz o'qib yurib? Nima qilasan shu Muhammadga qo'shilib?" derdi. Ka'b ibn Ashraf degan bir kofir bor edi. Peygamber aleyhissalatu vesselamni hajv qilib ash-shirlar yozardi. Peygamberimizni masxara qilib. Keyin u Madinani atrofiga kelib, Madinadagi ayollarni o'g'irlab ketib tajovuz qilishni boshladi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, "Ey musulmonlar, mana shu Ka'b Ashrofga yomonligiga kim to'sqinlik qiladi? Shuni kasofatini kim to'xtatadi?" dedilar. Shunda bir sahoba aytdi, "Ya Allohning rasuli, menga ruxsat bering, shuni borib mazasini qochiraman," dedi. "Bo'ldi, senga ruxsat," dedilar. "Faqat bitta sizdan ham ruxsat so'raydigan narsam bormi? Va sizni yomonlayman," dedi. Unga senga ruxsat dedilar. Osha borganda birinchi gapi shu. U eskidan ulfat edi u. U bilan musulmon bo'lganini bildirmay yurgan edi. Borib aytdiki, "Shu Muhammadni oldiga boruvdik," dedi. "Boshida bitta tuya so'radi," dedi. "Tuyani bersak yana so'rayapti," dedi. "Bersak yana so'rayapti. Shu hamma narsamizni olmoqchida," dedi. Shunda Ka'b Ashraf aytdiki, "Men sallarga nima deganman?" dedi. "Shunga qo'shilasanmi? Bunga qo'shilsang, undoq buyuradi, senga bundoq buyuradi," deb laqqa tushdi. Kechqurun borganda uni jahannamga ravona qilib qaytib keldi sahoba. O'sha rivoyatlarda ko'ramizki, sahobalarni ham dinga amal qilishlikdagi sabrlarini masxara qilgan kofirlar. Munofiqlar shunga hujum qilgan. Sabr bilan shukr Qur'oni Karimda eng ko'p zikr qilingan sifat. Bular yonma-yon iymonning yonida zikr qilinadigan sifat. Agar sabr bo'lmasa bir narsaga hech qachon intilib erishib bo'lmaydi. Hozir uy mavzusini tepasida turibmiz. Bir uyni g'ishtini fundamentidan to tomini bekitib, jihozlab ichkariga kirguncha insondan qancha sabr talab qilinadi. O'sha sabrsizlikka, noshukurlikka chaqirayotgan odamlar bilan gaplashing, uyda bitta uy, umrida bitta uy bino qilib kirib ko'chib yashagan odamlar emas shular. Chunki unga quvvati ham yo'q, unga sabri ham yo'q, unga shukri ham yo'q ularni. Endi bir binoni ado qilib, shu joyga odam chaqirib, shuni shukronasi uchun dasturxon yozishlik bir insonni, ya'ni bir amalni qila olishlik fazilatini ko'rsatadi. Buni orqasida qancha shukrona ne'mat bor, qancha og'irliklarga, mashaqqatlarga sabr bor. Tasavvuf ilmini ulamolar aytadi, ruhiy tarbiya inson kamoloti uchun eng muhim ilmlardan bittasi. Inson jasadini tibbiyot bilan muolaja qilsa, ruhoniyatini, ya'ni ichki kamolotini tasavvuf bilan muolaja qiladi. Tasavvufda ikkita katta rukun bor. Kim shu ikkita katta rukunga amal qilsa avliyo odam bo'ladi. Birinchisi tahammul degan. Tahammul. Nima degani tahammul desa, o'sha hayot qiyinchiliklarini ko'tarish, sabrli bo'lish. Sabr, ya'ni xaloyiqdan keladigan noqulay ishlar bor. O'zingizni oilangizdan bo'ladigan sabr qiladigan ishlar bor. Bir amalni, ibodatni amalga oshirishda sabr bor. Ilm uchun sabr bor. Xalqqa mehnat xizmat qilaman desangiz, sabr kerak. Hammasiga tahammul kerak. Tahammul yuk ko'tarishga aytiladi. Hammol shundan olingan. Yuk ko'tarasiz. Dunyo mashaqqatlarini zimmangizga olmaguningizcha sizdan kamolat sohibi chiqmaydi. Birinchi rukun bu. Hamma amalni ko'ring. Og'irlikka sabr qilasiz, keyin natijaga erishasiz. Ertalab bomdodda o'qish oddiy ish emas. Bomdod iymonni yo'qlamasi bo'layotganda men ro'yxatdaman deb qo'l ko'tarish. Bomdodga turgan odam, men ham iymonlilardanman deb o'rnidan turgan u. Ro'yxatga turgan odam. Ya, onun uchun sabr kerak. Shayton mazza qilib uxlab yotsa, issiqqina ko'rpani ustiga tortib deydi, yotaveradi odam. Sabr u o'sha mehnatga, o'sha lazzatni voz kechishlikka sabr kerak, tahammul kerak. Ramazon ro'zasi tahammul kerak. Haj, hajga borganlar bor oramizda. Haj mashaqqat.
Adamlar hacını anakada oylarken, kurortta oylarken, yok e? O hac en meşakkatli ibadetlerden, umur ibadeti. Hacını bacargen adam, 90% adam bemar boladı. Ozu hacını, ibadetini, kabal buluşluğunu sıfatlardan bittesi. Meşakkatını tartış. Hamasi de meşakkat var, hamasi de. İkinci kemalatının sıfatı teammül deydi. Teammül degeni her bitti işini fikir bilen kılış. Gepi izleyem oylayıp gepiri. Şu gep ne gepirsem faydası var mı yok mu? Faydası varsa ne kadar? Bu işini kılsam faydası var mı yok mu? Zararı ne kadar? Ana şu teammülge ilim gerekendi. İnsan bir gep ne gepirse, köpçilikke menfaat bola degen bulsa gepiriş gerek. Hiç kimge faydası bulmasa bil aks zarar bola degen bulsa cim duruş gerek. Peygamber aleyhissalatu vesselam yo yaxşı gapni gapir yoki jim tur dedilar. İmam Abu Davud rivoyat qilgan hadisda Peygamber aleyhissalatu vesselam aytdilar ki min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi dedilar. Yani kişinin islamının güzelliği en güzel islamdan hisoblanadi. Biz özümüz üçün muhim bo'lmagan narsalarni tark qilishligimizda. O'zimizga kerak bo'lmagan narsani tark qilsak, manfaatsiz narsani, behuda narsani tark qilsak, eng komil insonga aylanamiz. Mana bu narsalar islom ta'limotlarida bizga o'rgatiladi. Bizga alhamdulillahi robbil alamin mana shu majlis ham bir ne'mat. Hech tasodif degan gap yo'q. Hozir siz qayerda edingiz, men qayerda edim, domlamiz qayerda edilar. Hammamizni Alloh subhanahu va taolo shu joyga yig'di. Bu majlisdan qiyomat kunida so'ralamiz. Bu majlisni inshaalloh robbil alamin o'sha qiyomatda ulkan g'animatlarga aylantirib olish g'amimiz bor, tashvishimiz bor. Bu majlisni uyushtirgan xonadon ahllariga shuning uchun alohida tashakkur aytamiz. Alloh subhanahu va taoloning zikri bo'lyapti xonadonga. Allohni musulmonlarga o'rgatgan ta'limoti bo'lyapti. Bir ilm majlisiga aylanyapti. İnşallah umid qilamiz payg'ambar alayhi salatu vasallam ilm majlisini qidirib yuradigan farishtalar bo'ladi deganlar. Umid qilamiz bu majlisga hozir farishtalar hozir. Ular bu majlisni kuzatib turibdi. Va mana shu xonadonda shunga o'xshagan majlislar, ilmiy suhbatlar yaxshiliklar to qiyomatgacha davom etishligini umid qilib qolamiz. Xonadon egalariga bu maskan muborak bo'lsin. Maskan haqida, maskan odobi haqida ajoyib gaplarni gapirdilar. Biz islom ummati. Islomni qabul qilganimizdan keyin barcha sohada boshqa millatlarga o'rnak bo'lganmiz. Hamma sohada. Uy qurilish masalasida ham. O'sha Andalusiyada qurilgan uylarni arxitekturasini o'rganib, hozirgacha Yevropa, Italiya ulardan foydalanadi. Hozirgacha. Bitta kichkina qishloqda, har bitta xonadonda hammom tahoratxonasi bo'lgan. Butun boshli shaharda hojatxona bo'lmagan Fransiyada. Butun boshli shaharda, butun boshli saroyda tozalanadigan joy bo'lmagan. Musulmonlarning xonadonini har bittasida hojatxonasi bo'lgan, hammomi bo'lgan. Chunki musulmon har doim tahoratga muhtoj. Uy qurishda bunga ham e'tibor berishlik islom ummatiga yuklatilgan vazifa. Ya'ni ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Hayron qolasizda odamlar o'zi o'qimagan masalalarda yoshlarimiz tortishib yuribdi. O'qimagan, bilmaydi. Masalan, kalom ilmi haqida tortishib yotibdi 4ta 5tasi. Sohang nima desangiz, aytadi, men deydi, dizaynerlikka o'qiyapman. Ha, dizaynerlikka o'qisan. O'qi, odamlarni lol qoldiradigan, ummatga foydali bo'ladigan, manfaatli uylarni qur. Sen bundan yordam bergin islom ummatiga. Bu ham ibodat axir. İslam ümmetinin mana şu faziletlerini biz kayta eslatib turishimiz kerak. İnşallah uyg'onish davrida bo'sag'asda yashayapmiz. Çünkü İslam ümmetiga Allah subhanahu va taolo hiç kaçan zavolni lazım ko'rmagan. Zavol topmaydi İslam ümmeti. Her daim bir inqirozga uchrasa, bir tushkunlikka tushsa, u qaytadan oyoqqa turadigan xususiyati bor. Hozir şu oyoqqa turish bo'sag'asidamiz. Shunda keksalarimizdan maslahatlar, yoshlarimizdan shijoat, g'ayrat, ulamolarimizdan shunga o'xshagan majlislarda eslatmalar muhim. Bunga amal qilish hammamizni bo'ynimizdagi burchimiz.
Allah Taala suhbatlarımızın dargohida kabul qilsin. Xonadon ahllariga, xonadonni yangi maskanni muborak qilsin. Bu majlisga yig'ilgan birodarlarimiz, otaxonlarimiz, yoshi ulug' tabarruk otaxonlarimizga Alloh taolo barakot bersin. Muhammad Amin hoj akamiz boy inson ekanlar, mana akalari, yaqinlari, hamma yori do'st birodarlari, bellarini quvvatlari yonlarida ekan. Sizlarni ko'p yillar xalqqa xizmat qilishlikda, bir-biringizlarni yoningizda turishingizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قناك بالله أحسنتم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم والورد يا رؤوزين tilovat Qur'onlarimizni o'qib tinglaganlarimizni qabul ayla. Yozilgan xayr yoston dasturxonlarini qabul etgin. Parvardigor bu yozilgan dasturxonlar, aytilgan masala masoillar, qilingan tilovatlarimizdan hosil bo'lgan savoblar bilan avvalo amal daftarlarimizni hasanotlar bilan to'ldir. Ilohiy bu ajru savoblarni hammamiz nomimizdan, xosatan xonadon sohiblari, sohibalari nomidan Rasul akram alayhi salatu vasallamga savoblar yetkaz.
Uzatın âlâ ashabları, müştehid imamlarımız, kıraat ustazlarımız, şeriatin dinini bizge yetip gelişte hizmet kılayan barcha azizlerimiz, hamamızdan ötken atanı, hiç akriba, umidvarlarımız, bana şu mahalle köyden ötken, kabristanda yatken mümin mümineler, alal husus hanadan ahillerden ötken ata avlad, ana avlad, barcha iman ahilleri ruhlarını ya Rabbi bahramant eyle. Galik rahmet, şaisteyi cennet eyle ularını. Var var diyara yatken cehennelerini Kur'an nurlar bilen münevver eylem. Cennet bahçelerden yetkin. Var var diyara hanadan gefeyiz berekat rahmetini ziyade eylegin. Hanadan ahlilerden, hanadanlardan bereket apışlarını, hanadan yakademleri kutlu buluşunu nesip et. Berçelerinin ümürlerine, rızklarına, ilim ve ahlilerine, kasbikarlarına berekatlar bir. Berçe hayırlı işlerde özün medetkar bulgin. Hanadan da kut bereket, takva, ibadetini kıyamet geçe söndürmegin. İlahi bu hanadandan alimlerini köpeytir, salihlerini köpeytir, karilerini köpeytir. Berçe hayırlı işlerde ya Rabbi özün medetkar bul. Aziz mihmanlarımız kademlerge hasenatlar yaz. Hizmette bulgarlarını, hizmetlerini kabul, yakşı maksatlarını hasıl et. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve alihi ve sellem.